Ya assalomu alaykum. Labo ishqibozlari. Sizlarni bugun история qo'ymadim. Обед gacha bozorda bo'ldim. Обед dagi mana ishxonamizda qattiq gazini besib ishladik, akalar, gazini besib. Hop. Kecha история qo'ygandim. Kecha ertalab mana 2015 kesganmiz. Akramxon chempion. Bu moshina bitdi. Mana перегородка yapilib, ramalari bilan mana, akalar. Mana bugun ikkinchi kun, Xudo xohlasa uchinchi kun bitadi. Обед gacha bitadi. Ha, ertaga Обед gacha. Обед gacha bitadimi? Молодец. Hop. Kecha kechqurun olib qo'ygan mashinamiz mana ahvol. Xudo xohlasa buni ham ertaga перегородка larni yopib, egalariga Xudo xohlasa seshanba kuni topshiramiz. Ha, Akramxon? Seshanba kuni bitta topshiramiz. Bu ertaga bitta. Ertaga kech bitadi. Xudo